Man bir Zeekrda tog'ni uchiga chiqmoqchiman. Chiqa oladimi yo'qmi bilmayman. Eksperimentim anicha rostakasim bo'ladi. Akalar, tog'da qor yog'yotibdi. Men hozir Manhattanga kelganman. Qalinroq kiyim olishga. Narx-navoni eshitsanglar, o'zinglar hayron qolasizlar. Kurtkaga bitta e'tibor berasiz, tizagacha полный yopib turibdi. Ikki xil rangi bor ekan. Bittasi молочный, bittasi qora. Akalar, narxini aytadigan bo'lsam, hayron qolasizlar. 149 ming so'mga mana shu kurtkani olsangiz bo'ladi. И qoliplariga ham e'tibor berasizlar. Qoliplari ham вообще zo'r. O'zimga ravo ko'rganimni sizlarga ham ravo ko'raman. Mana shu qorasidan o'zimga bosib yubordim. Endi mana bu yerga bitta e'tibor berasiz. Мех li ko'ryapsizmi? Buni narxi 149 ming. Buni qorasi ham bor. Yo'q, мех li shart emas deydigan bo'lsanglar, mana bunaqasi ham bor. Tepadagi sviterlar, akalar, rangini ko'ryapsizlar, har xil rang bor. Narxini eshitib hayron qoldim. 79 ming so'm ekan. Men o'zim ham kiyib oldim. Trendga chiqqan двойка larni ko'rmasangiz bo'lmaydi. Qorasi bor, темный синий и серый si. Narxiga keladigan bo'lsa, 179 ming so'm, akalar. Manhattanni 5 ta filialida shu скидка lar amal qiladi. Ya'ni siz bu videoni ko'ryapsiz, demak siz Manhattanga kelishingiz kerak. Ya'ni manzil qayerda? Chilonzorda, Yunusobodda, Sag'bonda и Kelesda, Chirchiqda. Akalar, mehr ko'zi dil xiralik bo'lmasin. Bunaqa narx menimcha zo'r narx. Xalq mazza qiladigan narx. Joninglar sog' bo'lsin.